bir çıraylı gelin başımızı yüzünü açma arasında giyen ekranımız ama öyle yapıştırsınlar kadar böyle gel sana atıp falanmaz. Kan içkirdi soğuyamazdan horlanı pulumuz bu yamuz ile çıkı kalıyla çıraylı gelin salon marasımımızı başlayalımız. Rabbim Allah ki hamdü sanalar peygamberlerimizge duru salavatlar bulsun azizler. Yaratgan mavjudotlarini ichida eng muhtaram aziz inson qilib yaratdi. Butun bir yaratgan mavjudotlarini insonni oldida boshini egib qo'ydi. Inson bo'lib, musulmon bo'lib tug'ilganimizga hamdu sanolar bo'lsin. Xush kelibsiz yana bir bor aziz mehmonlar, qadamingizga hasanat. Kelin tarafimizdagi qudajonlar tayyor bo'lsinglar. Kelin boshamizga mana ikkita yoriyor sadolari bo'ldi. Olib chiqasizlar chiroyli qilib, salomlarni boshlab olamiz. Kelin, kelin desinlar, jonon kelin desinlar. Qaynotasi ishdan kelganda qo'llariga suv quysinlar. Kelin kelin desinlar, jonon kelin desinlar. Qaynona ona jonisi Barnoxon opa jonimiz qo'llarini beliga qo'yib olib, kelin boshcha desalar, lappe oyjon desinlar. Kelin kelin desinlar, jonon kelin desinlar. Qarindoshlar kelganda qo'shni jonlar chiqqanda yugurib xizmat qilsinlar. Kelin kelin desinlar, jonon kelin desinlar. Bizni kelin xilol Allohon qanday kelin deb so'rsalar, Allohimga behisob shukr, kuyovlar bilan baxti butun, bag'ri butun kelin desinlar. Kelin kelin qo'sh yo'lini kutib kelin keldi uyidan aylanolim bo'yidan aylab sizga kalomin boshlar kelin salomin hurmatli aziz mehmonlar yana bir bor xush kelibsizlar qadamingizga qasaman chiroyli xonadonni chiroyli kelin kuyoviga avvalambor robbim allohdan murodbaxsh chorshanba kuni chiroyli qilib niyat qilamiz baxtli bo'lsin taxtli bo'lsin oldi to'la davlat keti to'la farzand bo'lsin deb niyat qilib olamiz kelin salom marosimimizni avvalambor yaratgan egam robbim allohdan boshlaymiz va qolaversa shu xonadondagi yoshlari ulug' fikrlari to'liq bo'lgan buvijon bobojonlarimizdan davom ettiramiz hurmatli aziz mehmonlar oldi berdagi ogoh bo'linglar ammaniki xolaga xolaniki qo'shniga o'tib ketib qolmasin xudachiligimiz ming yilchilik bo'lsin deb niyat qilamiz xudo xohlasa ana endi kelin qo'shamizni yuzlarini ochib berish uchun vakolatni uylanmagan chiroyli toy bolamizga beramiz qani kela qoling chiroyli guldiroz qarsa kela bo'lsin voy yashang quyoshlaringiz sog' bo'lsin oling u sizga xudo xohlasa chiroyli qo'shangalik yigini bukilib kuyov bo'lib yurishga nasib ro'za aylasin hurmatli aziz mehmonlar navbat navbati bilan chaqiraveraman kuyovrasizlar qo'shladiga tashladik oshga piyoz tashladik eshit bo'linglar mehmonjonlar salomimiz boshladik avval boshga bollohimni yod etaylik yoronlar bir qabul aylar robbim ollohimga salom yor yor ko'p yashang kelin qo'shimir yoshlaringiz sog' bo'lsin ana endi galdagi salomimiz o'tgan dodajonimiz bor ekan joylari jannatda bo'lsin jannatlarda muhammad mustafo sallallohu alayhi vasallamga qo'shni bo'lsin robbim ollohni vaslini ko'rishlik nasib ro'z aylasin mana chiroyli chorshanba murodbaxsh chorshanba tongida chiroyli niyatlar qilib keldik budamizni ruhlari shod bo'lsin turnalarga dom bergin ummatim deb jon bergin to'ylarini ko'rolmagan dodajoniga ko'p salom yana salom assalom ko'p yashang kelin qo'sh umr yoshlaringiz sog' bo'lsin to'y ko'ring ham ko'rmay ilohim ana endi galdik chiroyli salomimiz bu jonimiz dodaxon bu jonimizga bo'ladi chiroyli guldiroz qarsagina bo'lsin qari ro'mol boshlarida parvonamiz qoshlarida qari ro'mol boshlarida parvonamiz qoshlarida qomatlari kelishgan sarpolari yarashgan buvijoniga ko'p salom yana salom assalom buvijonimizga chiroyli guldiroz qarsagina bo'lsin dodajonimizga chiroyli salomla bo'lsin yaponskiy adyalla boro bo'lsin buvijon dodamizga ham chiroyli sovg'a beroilar
xonadonda norizo bo'lib ketmasin. Turdajon cho'pola qora bo'lsin, mayda qovoqli chiroyli cho'pola sudaladan bo'ldi. Xo'p, yashang. Ana endi yangi salomimiz bu jonimizga bo'ladi. Qani bu jon, kela qoling chiroyli salomlar va sovg'alarni kelin boshidan qabul qiladi sizlar. Oqrovining boshida, makatirlar boshida, saksonlardan oshtirgan duolarga shoshtirgan bu joniga kim salom, yana salom, assalom. Bu jonimiz achon-qachon qo'y yoshlariga yugurishlik nasib ro'zi aylansin. Umr yoshlari sog' bo'lsin. Bu jon yaponiyada lovali, bora bo'lsin. Umr yoshlari sog' bo'lsin. Yana bitta bu jonimiz bor ekan. Bu jon qanisiz? Kela qoling bu jon, umr yoshlari sog' bo'lsin. Kela qoling. Jang namozni ustida, makatilloh yo'lida, yetmishlardan oshtirgan, duolarga shoshtirgan, nag'arasini suyib yurgan, bu joniga ko'p salom, yana salom, assalom. Bu joni sumur yoshida uzoq bo'lsin, sarbola moro bo'lsin, Toshkentda bitta bu jonimiz kilomi qopdi, sovg'a berib olinglar. Xo'p, yashanglar. Ana endi yangi salomimiz amak tog'ajonga bormi? Amakga tog'ajonlar qani kela qolinglar, chiroyli salomlarni qabul qilib olasizlar. Labdayim bir tamakilari, kiyom bolaning amakilari, bilan bo'yli qorindor, cho'ntaklari ko'p bo'ldir, to'rga gilam tashlagan, dollarlarni tashlagan, minsa moshin yarashgan, to'y kamiga qarashgan, amaki tog'alarga salom, yana salom, assalom. Ko'p yashang. Navbati bilan chaqiramiz qolib boshga. Shoshib ketdingiz, ko'p yashang, ko'p yashang. Umr yoshlari sog' bo'lsin. Ana endi yangi salomimiz Botirjon degan tog'ajonimiz bor ekan. Qani Botir tog'ajonimiz? Sho'tdalarni chaqirib olinglar. Asobiy chiroyli salom bo'lsin tog'ajonimizga deb quda tarafdan iltimos tushdi. Qani tog'ajonimiz kela qoling. Minsa moshin yarashgan, to'y kamiga qarashgan, oq qorg'ondan bozor degan, qumar o'yindan hazar degan, cho'ntagi to'la qavati bor, oq qorg'onda hurmati bor, Botirjon tog'ajon sizga chiroyli salomli bo'lsin, guldiroz qarsagiga bo'lsin. Bo'lgan gilam tashlagan, dollarlarni tashlagan, oq qo'rg'ondan bozor degan, qumar o'yindan hazar degan, yoshlari chiroyli, ikki yoshlari to'ylarini chiroyli qilib bezatib o'zini hissasini qo'shib turgan tog'ajonimizga chiroyli salomlar bo'lsin. Rozimisiz tog'ajonimiz, olganlaringizga berganlaringiz, Alloh rozi bo'lsin. Xo'p, yashang. Ana endi yangi salomimiz pochcha jonimiz bor ekan. Qani pochchalar? Bo'ldimi endi pochchamizga? Ana endi yangi salomimiz Olaxon bu jonimizni opa singillari, ya'ni katta opoqqa xola jonlarga bo'ladi chiroyli salomlarimiz. Qani kela qolinglar, opoqqa xola jonlar. Ravshanjon degan pochchamiz bor ekan, qani kela qolinglar. Mana tog'ning yaxchisi, kiyomni ravshan pochchasi, mana tog'ning yaxchisi, kiyomni ravshan pochchasi, atirgulning guldoni, opajonisining sultoni, pochchajonlarga salom, yana salom, assalom.
sincerare. Anche la panella ci va a fare una cosa, ma non fa per poi essere. A chavo la pulita, ¿cuál es la pachiva le pone la carta, por eso nos está a los instalamos de la posta y más nos le llega. ¿Cómo es que se ve? ¿Cuál es la boca que coge la mora, pues? Y se no cae la trama, se no va a estar no con, cae en la posta que pierde. Y se no me la pesh, que la toca tres le. Chamas, que la paren. All the sin John is getting up.
Azerbaycan izgiyene salam. Çok yaşayın. Oler gül ki var olsun canınızı bu yaşlar uzalmasın. O konuları 99% gelinlerle de çıvaylıkın çıkarı var edin. Gelin hoşçamız. Yine bir de katta olsun canınız var edin. Çıvaylı salamla bu nerede? Gül efendim. Yüzlerde halleri, dillerde kolleri. Bu canınızı olsunları. Yo chicas, más de la foto estoy de la bolsa de la mano.
Qalishlik nasib qilsin ilohim.